Jasur Yaxshiboyev bilan nima bo'ldi o'zi? Faqat men iltimos qilardim, batafsil so'zlab bersiz. O'shilardan bir nafratlanib ketamanda. O'zim borib 600 million pul berdim. Samuel Babayan sen futbol o'ynama, qo'yaver degan. Sendan futbolchi chiqmaydi. Sen yaxshi uyingga ketaver degan. Nima uchun xoyinga sotqinga chiqdingiz? Menda xuddi Odil Ahmedov o'yin kutishardi. Chunki nimadir bo'lsa, bu Odil ukasida deyla bo'ldi. Bunaqa bunaqa. Uyga kirib yig'lab o'tirardim. Shu Navbahorda o'ynash uchun o'zim sotib olganman kontraktni. Men ochiq savol beraman. Yoshingizni o'qlaganmisiz? O'qlashni hech taklif qilishganmi? Samuel kelgan borib aytganmiz, borib yoshim kichaytiraylik. Bular kuchim yetmayapti deganmanda. Navbahor jamoasini o'sha kelishilgan o'yinlarda ayblashgani va bunda siz organizator bo'lganingizni mishmishlari chiqqan edi o'sha paytda muxlislar tomonidan. Navbahorda xoyinga ham chiqdim. Sotqinga ham chiqdim, hamma narsaga chiqdimda. Nimaga shunchalik o'sha lochinlarni muxlislari prinsipial qabul qiladi Paxtakor? Yaxshi o'ynasam ham so'kishda o'raman, yomon o'ynasam ham so'kishda o'raman. Endi gapirmaslik kerak, kim men zo'r bo'lganim bilan ham, boshqa bo'lganim bilan ham bunaqa gaplarni gapirmaslik kerak. Toshkentda o'yin bo'ldi, Lokomotiv bilan Tavarsiy o'yin bo'ldi. O'ynab turibmiz, men birdan hushimdan ketib qoldim. Shaxsan siz terma jamoada o'ynab maza qilmagan yagona futbolchi bo'lsangiz kerak. O'shanga men aytardim, zbornaga chaqirmasa ham mayli edi deymanda. Hali sheriklar aytar, ko'zidan yoshlar oqyapti. Alloh ko'rib turibdi hammani. Kim nima ish qilyapti, nima qilyapti, kim gapiryapti. Ro'zi Qulberdiyev yoki Mirjalol Qosimov?